Massazavod Paradoksdan birinchi qavatdan ikki xonali tayyor holdagi kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Hamma qulayliklar bilan birga asosiy kiraverish eshiklari, kiraverishda o'ng qo'limizda санузел imiz to'liq kafel qilingan, литый unitazlar qo'yilgan, alisonlarimizni qilib qo'yganlar. Paradoksdan kamdan kam kvartira chiqadi, hamma jihozlar bilan birga. Bu yoqda кухня mebellarimizni qilganlar, вытяжка larimiz qilingan, gazlar qilib qo'yilgan. Bu yerda детский xonamizni ham qilib qo'yganlar, markaziy issiqlik tizimlari ulangan, derazalarimiz plast derazalarda. Uyimiz ikki xonali, birinchi qavatda joylashgan. Bu esa kattagina kattalar yotoqxonasi hamma jihozlari bilan birga sotuvga qo'yilyapti. Ichki eshiklarimiz yaxshisidan. Uyimiz birinchi qavatda joylashgan shu ikki xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Kimga ko'proq ma'lumot qiziq bo'lsa agar, pastdagi nomerlarga murojaat qilib, kelib ko'rib, baraka qilib ketishlaringiz mumkin. Eng asosiysi, ikkilamchi kreditga ham to'g'ri keladi.